Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlarga mashhur desam, hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Turkiya davlatida kuchli zilzila oqibatida juda ko'plab odamlar uylari talofatga uchraganligi sababli, juda ko'plab odamlar jabr ko'rganligi sababli mana o'zbek xalqimiz qarab turmasdan Bahodir aka degan tadbirkor bor ekan, ehsonlarni hozirgi paytda Farg'onada tashkillab odamlarga yordam tariqasida gumanitarniy pomoch deydi o'g'rislar. Shu yordam tariqasida Turkiya davlatiga prezidentimiz bilan yelkama-yelka harakat qilib mana jo'natilyapti. Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar bizni kuzatib borishda davom etinglar.